Eshitishimcha, Hazrat oliylarning ko'ziga arvoh ko'rinyapti. Voy, yana qanaqa arvoh? Zot oliylari shunchaki xotinini qo'msayapti. Xuddi sizga o'xshab. Ha, menga o'xshab. Hali ham uni qidiryapsizmi? Yo'qolgan o'sha ayolni. Li Shinvon. Yo Xudo, rostdan ham u meni erim bo'ladimi? Bundan chiqdi, sen o'shanda kelinni ko'rganmisan? Ha, lekin afsuski, o'sha to'y men kutayotgan inson boshqa edi. Siz rostdan ham mening umr yo'ldoshimmisiz? O'rniga uni singlisi ekan. Aldashga qanday jur'at etyapsiz? O'shanda to'ying bekor bo'ldimi? To'ydan keyin uni hamma joydan qidirdim. Afsuski, topolmadim. Kelinni yuzini eslaysanmi? Yuzini unutgan bo'lsam ham, ammo uni hidi hamon esimda. Och pushti shaftoli guli hidi edi.